Inglizlar ichkilikboz odam jasadiga dengiz sobiti kiyimini kiydirib, mayor Uilyam Martin nomiga soxta hujjatlar, unashtirilgan qizning surati va undan kelgan tasalli xatni cho'ntagiga solib qo'yishadi. Jasadning qo'liga soxta hujjatlar solingan chamadon bog'lab qo'yilgan bo'lib, unda Britaniya qo'shinlari Sitsiliyaga emas, Gretsiyaga tushishni xohlayotgani yozilgan bo'ladi. Suv osti kemasi jasadni nemis agentlari bilan to'la Ispaniya qirg'oqlariga tashlaydi. Inglizlar esa hamma joyda samolyotining dengizga qulagani haqida shov-shuv ko'taradi. Aslida bu siz tushunganingizdek sodir bo'lmagan. Hammasi shu qadar ishonchli ediki, nemislar laqqa tushadi va Sitsiliyaga hujumni o'tkazib yuborishadi. Jasadning dahshatli ahvoli tufayli operatsiya go'shtli qiyma deb nomlangan. Unda James Bondning prototipi bo'lgan Dushin Popov ham ishtirok etgan. Yozuvchi Yan Fleming Bond muallifi yaqindagina dushmanni dezinformatsiya qilish bo'yicha qo'llanma yozgan bo'lgan. Ushbu operatsiyaga o'sha qo'llanma asos qilib olingan. Gitlerni laqillatish operatsiyasi dunyo juda ham tor. Yoki Flemingning o'zi aytganidek, butun dunyo ham yetarli emas. Ajablanarlisi nima bilasizmi? Mana shu barcha josuslik rollari, shu jumladan o'lim josusi ham Xitoyda 2,5 yil oldin tasvirlab qo'yilgan. Boshqalarning davlat sirlarini o'g'irlashning bunday turi harbiy josuslik deb ataladi. Ammo qadimgi Xitoyda josuslikning yana bir turi paydo bo'lgan. Nima haqida gapirayotganimni tushunish uchun bitta savolga javob bering. Ipak, choy, jilet ustarasi va Concorde samolyotida qanday umumiy jihat bor?